Gabriela Spanik 1973-yili 10-dekabrda Venesuelaning Orts shahrida tug'ilgan. U aktrisa, model, hatto qo'shiqchi ham, lekin uni asosan telenovellalardagi rollari bilan tanishadi. Dastlab u psixologiya fakultetida o'qigan, lekin tez orada aktyorlikka bo'lgan ishtiyoqi tufayli o'qishni tashlab sahnaga qadam qo'ygan. 1992-yilda u Miss Venezuela tanlovida ishtirok etib, mashhurlikka birinchi qadam tashladi. Dastlabki rollari kichik bo'lgan, lekin keyinchalik Venesueladagi telenovellalarda ishtirok etadi. Masalan, 1994-yilda chiqqan Marina Clara serialida Linda Prado personaji orqali tanila boshlaydi. 1998-yili esa La Usurpadora seriali butun hayotini o'zgartirdi. Gabriela bir vaqtning o'zida ikki mutlaqo qarama-qarshi egizak Paola va Paulinani ijro etdi. Bu rol uni butun dunyo bo'ylab afsonaga aylantirdi. Serial 120 dan ortiq davlatda namoyish etildi. Gabriela otasi xorvatiyalik, onasi esa venesuelalik. Uning Daniela ismli egizak singlisi va yana bir ukasi bor. 1996-yilda u hamkasbi Miguel de Leon bilan turmush qurgan. 2003-yilda esa ajrashishgan. 2008-yilda u o'g'li Gabrielni dunyoga keltirdi. Gabi uchun eng yirik rollar kamera oldidagi emas, hayotning o'zidagi rollar edi. Ona, ayol, inson. Shu tariqa u asta-sekin taqdirini g'ishtma-g'isht qurib bordi va oxir-oqibat butun dunyo qoyil qoladigan ayolga aylandi. Bugun Gabriela Spanik faqatgina aktrisa emas, u butun bir avlodning xotirasi, telenovellalar davrining timsoli, kuchli ayol obrazining ramzidir.